Assalomu alaykum aziz muxlis. Rossiya yana Xarkovga zarba berdi. Qurbonlar bor. Rossiya harbiylari Xarkovning markaziy tumanlarini o'qqa tutdi. Kamida 4 kishi halok bo'ldi va yana 4 kishi yaralandi. Bu haqida Xarkov viloyati harbiy ma'muriyati rahbari Aleksey Negubov ma'lum qildi. Viloyat harbiy ma'muriyati rahbari shahar aholisidan boshpanada qolishni so'ragan. Shahar meri Terixovning yangilangan ma'lumotlarga ko'ra 5 kishi halok bo'lgani va 7 kishi yaralangani ma'lum bo'ldi. Uning qo'shimcha qilishicha 5-chi qavatli turar joy binosi yoniga agar tanangizda gijja bo'ladigan bo'lsa, meda qurtlari, ya'ni ikki odamida butkul qabul qiladi. Mana shu narsa siropi, tabletka, kapsulasi bo'ladi. Zalga chiqmoqchi bo'lgan akalarimizga sof savdoda aksiya davom etadi. 1,5 ming rubldan generlarimiz boshlanadi. Proteinlangan aksiyalarimiz bor. Uyda simiraman deydigan akalarimizga samiyora 900 rubldan o'tib ketdi. Soqol soch qo'ymoqchi bo'lgan akalarimizga ma'lumot rollar bilan olinglar, aksiyani bombasini qilib beramiz. Uyda ozmoqchi bo'lgan opalarimiz, akalarimiz bo'lishi mumkin. Fazor bilan Valshebli baba, Panteralar 10-15 kg bir oy davomida ozdiradi. 2000 rubldan boshlanadi aksiya. Agar bizdan 10 tadan ko'p olsangiz mahsulotni bundan da arzon qilib beramiz. Butun Rossiya, O'zbekiston bo'yicha dastlabkalarimiz bor. Videoni past nomer bo'ladi. Shuningdek, maktabgacha ta'lim muassasalaridan biriga raketa tushgan haqida ma'lumotlar tushgan. Avvalroq Sinigubov rus bosqinchilari Xarkovning markaziy tumanlarini o'qqa tutgani, kamida bir kishi yaralangan haqida ma'lum qilgan edi. Xarkov meri Igor Terexov o'z navbatida shaharga 8 raketa tushganini aytgan. Shaharning markaziy qismi artilleriyadan o'qqa tutildi. Ilgari 8 kelgan juda katta maydon. Hozircha biz Xarkov aholisining sevimli joylaridan birini yong'in boshlanganini bilamiz, deydi u.